bismillahir rohmanir rohim ismoolat yigirma yettinchi dars ya'ni har bir ish harakat bajarilarkan uni bajarish asbobi bo'ladi to'g'rimi urgandan keyin urish asbobi bo'ladi kaltak bo'lishi mumkin yozgandan keyin yozish asbobi bo'ladi ko'chani supurgandan keyin supurish asbobi bo'ladi bir ishni bajarishda ishlatiladigan qurol va asbob nomi ismi olat deyiladi ismiolat qurol yordamida qilinadigan mutaaddiy fe'llardangina va slosiy mujarraddangina yasaladi u ko'proq uch xil vaznda uchraydi demak ismi olatni yasashimiz uchun mutaaddi fe'l kerak ekan va sulosiy mujarratdan bo'lishi kerak ekan lozim fe'l bilan sulosiy mazidlar chiqib ketdi mifalun birinchi vazn mana mibrodun ego miqossun qaychi mihvarun narsa o'qi miqlan tova ikkinchi vazn mifalatun miknasatun supurgi mijannatun jannatun qalqon mir yelpig'ich misfatun suzgich بو إكِّي وزن دقي إسمدار مفعيل ووزن ده جام قلار إكيمس مم بلان مفعلون بل مفعلاتونه مصترن مصاطيرو محشون محاشو مقالن مقالين ملعقة ملاعقو مظلط مظللو مبرات مبرين لماك إكخل مفعلون بل مفعلاتونهم كوبلك مفعيل ووزن ده كلاريكان مفعلون مسبحون شرق معيارون مي أولشو ميو زانون bo'lgan aslida keyin mizanun bo'lib qolgan tarozi mezabun bo'lgan aslda ga aylandi tarno bu vazndagi ism holatlar jami mafiluga ye qo'shiladi bo'ldi miftahun mafatihu maqayisu bo'ladi muzoflar ko'proq avvalgi ikki vaznda va noqislar ikkinchi vaznda keladi tushunarlia muzoflar ko'proq avvalgi ikki vaznda kelar ekan noqistal esa ikkinchi vaznda keladi muzofirlar ko'proq avval ikki vaznda va noqisar ikkinchi vaznda keladi ho'p keyingisi ho'p quyidagi ism olatlarning fe'lini aniqlang va ma'nosini lug'atlardan toping bularni yechamiz o'zimiz kalimani asiy harfini bilib ma'nosini bilib olsak bo'ldi o'sha ish harakatni bajarish asbobini aytib beramiz xolos qo'shimcha dars ismi olat vaznlari mana mifalun vazni ish asboblarining katta hajmdagisini anglatadi va mifalun esa vazni esa kichik asbobni bildiradi demak alif bilan katta asbob bo'ladi alifsiz kichik bo'ladi masalan mif katta kalit bo'lsa miftaun kichik kalit bo'ladi bundan tashqari ba'zi ism olatlar mufolun va muf yo'q muf ulatun vaznlarida ham kelgan munxulun mana elak mukhulatun mukhulatun surmadan muduqqun kelachak sopi mudunn yog'liq hozirgi arab tilida esa yangi zamonaviy qurol va asboblar oti faalatun vazda keladi masalan darrojatun velosiped minish asbobi sayyaratun mana mashina avtomobil moshinani haydash dababatun tank jarroratun traktor g'avva suvosti kemasi allaatn muzlatgich davazatun pedal zallajatun chang'i demak mustaqil o'qish uchun ba'zi vaznlarning xususiyatlarini bilib olamiz fualun bu vaznda bo'lgan so'zlar ko'pincha qichqirish va ma'rash ma'nosini anglatadi masalan juarun tuya bo'kirish xuarun mol ma'rash sug'oun qo'y ba'rash muvaun miyovlash bukaun yig'lash so'ron baqirish du duo qilish u kabi. Fu'alatun nima bo'ladi bu ishni qilishda hosil bo'lgan chiqindi va qoldiq narsalar ma'nosini anglatadi Qordun qirqmoq bo'lsa, bo'lsa, qirindi. kuyunmoq buroyatun payraha. Qomun yyatun qumamatun supurindi nahlun elamoq nuhalatun kepak fialatun o'ralgan yoki biror narsani o'rab oladigan narsalar oti fialatun vaznida yasaladi o'rash bo'lsamana salla 'sha parda ilan taqinchoq munchoq belbog' qilichboq' aysobatun salla guruh jamoat aylavatun qo'shimcha yuk demak yigirma yettinchi dars shundan iborat ekan keyingi dars yigirma sakkizinchi dars allohu alamu bis savobi